Tepaga chiqadi ular. Aytasiz. Hozir biza Shahrisabzdagi G'ilon qishlog'idamiz. O'zbekistondagi eng baland nuqta 4643 metr, Hazrat Sulton cho'qqisi, Hisor tog'ida. Lekin u narsaga biz aniqlik kiritishimiz kerak. Bu yolg'on xabar bo'lib chiqyapti. Ana Qoratog'. Mahalliy aholi aytyapti. Qoratog'ni Hazrat Sulton cho'qqisidan baland deyapti. Hazrat Sulton cho'qqisiga chiqib kelgan mana shu yerda mahalliy aholi biladi. Bu yolg'on xabar bo'lishi mumkin. 4643 metrda biza hammaga noto'g'ri ma'lumot berib, noto'g'ri aytmayapmizmikan? Hammani taklif qilamiz G'ilon qishlog'iga. Mana tog'lar zabardast. Biz hali ham eng boyagi xafa joydamiz. Zo'r joylari tepada. Ertaga demading-da. Mana. Ertaga demading.